Assalomu alaykum. Yangi hayot ijtimoiy siyosiy tokshousi yana efirda. Atrof muhit himoyasi kelajagimiz himoyasi. Bugun ko'rsatuvni biz aynan shunday nomladik. 2021-yil hammamizni xotiramizda ajoyib bir filmda bo'ladigan bir voqealikni eslatuvchi yil sifatida qoldi desak mubolag'a bo'lmaydi. Xususan biz nazarimizni aynan 2021-yil noyabr oyiga qaratish istagidamiz. Sababi aynan mana shu kuni Toshkent shahri va O'zbekistonning ko'pgina viloyatlarini chang bo'ron qopladi. Haqiqatan ham biz avvallari faqatgina bir kuchli blockbuster kinolarda, xususan Interstellar degan film ham bor, aynan mana shu filmda ko'rgan manzarani o'zimiz hayotda guvohi bo'ldik. Shubhasiz, aynan chang bo'ronning ko'tarilishi barcha-barchani tashvishga soldi desak mubolag'a bo'lmaydi. Eng qizig'i esa mana shu holat yana 11-sentyabr kuni Toshkent shahrida takrorlandi. Ya'ni chang bo'ron aynan yana qaytdi desak ham mubolag'a bo'lmaydi. Va albatta ko'pchilikda endilikda aynan mana shunday havoning kuzatilishi Toshkentni endi Changkent deb nomlanishiga yoki aynan Toshkent shahrining havosi dunyo bo'yicha eng ifloslangan havo sifatida birinchi o'rinda e'tirof etilishi ham bu shubhasiz har birimizni xavotirga soldi desak mubolag'a bo'lmaydi. Oddiy qarashdan biz buni bo'lsa bo'libdi, o'tdi, ketdi, hech qanday talofat bo'lmadi-ku deb ham qarashimiz mumkin. Lekin buning ortidan albatta nafaqat bu havoning o'zgarishi, bunga sabab bo'lgan ekologiyadagi o'zgarishlar va uning asorati sifatida aynan insonlarda kuzatiladigan kasalliklarga ham e'tibor qaratishimiz mumkin, to'g'rimi? Nima uchun avvallari bunday holatlar, ya'ni tabiat hodisasi kam bo'lganu, nega aynan mana shu oxirgi bir 2 yil, 3 yil ichida ikkinchi marotaba takrorlanyapti? Atmosfera havosini ifloslanishi, aynan siz ta'kidlab o'tgan 21-yil o'sha noyabr oyida kuzatilgan chang bo'ron hodisasi ham bu aynan o'sha yer sirtidagi mayda dispers zarrachalarining kuchli shamol ta'sirida atmosfera havosiga ko'tarilish natijasida sodir bo'lgan. 11-sentyabr takrorlangan holat esa bu o'z navbatida iqlim o'zgarishi bilan ham bog'liq, ya'ni o'sha yer sirtidagi o'sha mayda dispers zarrachalarining, ya'ni o'sha PM10, PM2.5 zarrachalar mavjud va shu zarrachalarning kuchli shamol ta'sirida atmosferaga ko'tarilishi va havoda uzoq muddat davomida muallaq qolishi natijasida chang bo'ron hodisalari sodir bo'ladi. Endi men uzr so'rayman, gapingizni bo'lishga majburman. Sababi qarang, mana siz aytayapsiz, yerning yuzasida, tashqi yuzasi, ya'ni sirtqida joylashgan mayda chang zarrachalarni havoga, disperslarni havoga ko'tarilishi dedingiz. Nima uchun avvallari u ko'tarilmagan edi-ku, nima uchun endi mana kelib ko'tarilishini kuzatyapmiz? Bu o'sha birinchi navbatda kuzatilgan kuchli shamol natijasida va o'sha respublikamizdagi o'sha mavjud daraxtlarning sonining kamayib ketishi natijasida sodir bo'lgan holat. Ushbu hodisalarni kelajakda sodir bo'lishini oldini olish maqsadida prezidentimiz tomonidan aynan daraxtlarni kesishga moratoriy muddatsiz davrga uzaytirilgan va shu bilan bir qatorda yashil makon loyihasi doirasida bugungi kunda har yili 200 million tub daraxt ko'chatlarini ekishlari vazirlik tomonidan amalga oshirilmoqda. Va bu aynan o'sha kelajakda shu sodir bo'lishi mumkin bo'lgan mana shunday chang bo'ron hodisalarini oldini olish natijasida shaharlar atrofida yashil belbog'larni barpo etish va shu bilan bir qatorda sanoat korxonalari hududida ham aynan ular tomonidan tashlanayotgan o'sha zararli moddalarni ushlab qolinishini oldini olish maqsadida sanoat korxonalari hududida ham yashil belbog'lar barpo etish ishlari amalga oshirilmoqda. Gapingizni bo'lishga majburman. Hurmatli prezidentimiz yaqinda BMTga tashriflarida so'zlagan nutqlarida aynan bizani hududimizdagi ekologik muammolar haqida butun jahonga e'lon qildilar va yechimlar ham xuddi siz aytganingizdek daraxtlar ekish topshirig'ini berganlar. Bu juda xursandmiz, lekin boshqa tomonini ham hisobga olishimiz kerakki, daraxtlar faqat ekilishi emas, ularni himoya qilish, ularni sug'orish masalalari ham bor. Afsus, ko'p ko'ramiz ijtimoiy tarmoqlarda daraxtlar shov-shuv bilan ekiladi, qanaqadir tizimlar orqali va u xuddi o'sha daraxtlar bir oy, ikki oydan keyin o'tganingizda hammasi qurib yotgan. Balkim faqat hisobotlar uchun emas, amaliy natijalar uchun ishlash vaqti kelgandir. Albatta, Bobur aka, juda ham to'g'ri aytdingiz, lekin shu o'rinda qo'shimcha ham qilmoqchi edim-da. Odatda chang bo'ronlar biz bilishimiz bo'yicha sahrolarda bo'lardi-da, chunki sahroning yuzasidagi quruq qumlarni, demak, shamol orqali havoga ko'tarilishi va uning natijasida shu chang bo'ronni hosil bo'lishini kuzatardik. Endi hozir biz to'g'ri daraxtlarni kesilishi deyapmiz, daraxtlar, lekin umuman olib qaraydigan bo'lsak, bizni iqlimimiz, joylashgan joylashuvimiz aynan chang bo'ronlarga xos bo'lmagan joyda joylashgan-ku. Aytaylik 100 mingta yoki 200 mingta daraxtni kesilishi, bu aynan bizni O'zbekiston
Afg'oniston hududini cho'lga aylanib qolishi bilan barobar degan gap emas-ku degan narsaga to'xtalmoqchi edim. Nima uchun? Sababi aynan bizda hozir bir lavha bor. Bu lavha biror bir blockbuster filmida emas, aksincha mana shu O'zbekiston hududida suratga olingan lavha bo'lib, aynan bu lavhani bizga hamkasbimiz Shavkat Aminov tomonlaridan taqdim etilgan va mana shu lavhani keyin birgalikda ko'ramiz-da, undan so'ng suhbatimizni davom ettiramiz. Marhamat. Keyingi kunlarning asosiy mavzularidan biri tabiiyki, ob-havodagi o'zgarishlar bilan bog'liq bo'lib, kuzatilayotgan shamol va chang bo'ronlari manzaralari aks etgan video xabarlar jamoatchilik tomonidan keng muhokama qilinmoqda. Dastlab Navoiy, Samarqand viloyatlarida kuzatilgan qum bo'ronlari Buxoro viloyati va unga chegaradosh bo'lgan Muborak tumanining Zarbuloq qishlog'ida ham kuzatildi. Muborak chang Erta tongda Qarshi shahrida ham changli havo kuzatilarkan Muborak tumani tomon yo'l olib hodisa guvohlari bilan suhbatda bo'ldik. Buxoro tomondan qapqara quyun shamol bilan keldi. Keyin mana bu quyoshli aptusi to'polon bo'lib ketdi. Hamma joy qip-qizil. Yozlik munaqa ekan yo'qda. Tak shamol boradi, munaqa boradi. Tabiatdagi bu hodisalar va o'zgarishlar tabiiy qabul qilinsa-da, biroq bu xavfli bo'lib, asosan qishloq xo'jaligi tarmoqlariga katta ziyon yetkazishi ehtimoldan xoli emas. Jumladan Muborak tumanida kuzatilgan qum bo'ronining tezligi 18 metr sekund bo'lgani ham xavotirli aslida, dedi soha mutaxassislari. Bu juda xavfli. Mana changli bo'ron bilan agar shamol tezligi 15 metr baland bo'lsa, bu xavfli kesimsal hodisa hisoblanadi. Global iqlim o'zgarishlari, haroratning keskin ko'tarilib borayotgani va qum bo'ronlarining tez-tez kuzatilayotganining o'zi ham endilikda atrof muhitga yanada e'tiborliroq bo'lishni va yashil makonlarni kengaytirishni talab qilmoqda. Bugungi tabiatning bu hodisalari katta talofatlarni keltirib chiqarmagan bo'lishi mumkin, biroq shuning o'zi ham barchamizni tabiatni asrash yo'lidagi munosabatimizni tubdan o'zgartirmog'i lozim. Aynan 21-yildagi o'sha noyabrdagi holatlarda buni biz migla hodisasi deb ataladi. Migla hodisasi deganda, ya'ni yer yuzasidagi o'sha g'ubor darajasidagi changning, demak, havoga ko'tarilishi va muallaq havoning o'sha sovib ketganligi munosabati bilan, demak, havoda muallaq turishi. Xuddi shunday smog hodisasi ham bor. Bunda, demak, avtomobillardan chiqayotgan har xil gazlarni, bu ko'proq Xitoyda yoki o'sha juda rivojlangan davlatlarda, demak, Hindiston, mana shu davlatlarda u hodisa sodir bo'ladi. Endi mana shu noyabr oyidagi bo'lgan o'sha migla hodisasida asosiy bizga ob-havo oqimlari shimoliy hududlardan kirib kelganligi uchun shunday yuzaga keldi. Endi Qozog'istonning cho'l zonalarida yerning yuza qismidagi o'sha g'ubor darajasidagi, hattoki chang emas, qum zarrasi emas, g'ubor darajasidagi ko'tarilgan o'sha chang g'uborlarni havoga ko'tarilishi va Toshkent vohasi hududiga, butun respublikaga kirib keldi, lekin bizning geografik joylashuvimizda Toshkent vohasini ko'z oldimizga keltiradigan bo'lsak, o'sha xaritadan yoki o'sha kosmik kuzatuv natijasida ko'radigan bo'lsak, Toshkent xuddi yarim oy shaklidagi tog' oldi hududlardan iborat. Ya'ni bu hududga kirib qolgan sovuq oqim bir necha kun, 3-5 kungacha saqlanib qoladi. Va mana shu changlik, o'sha g'ubor darajasidagi bo'lgan ob-havo oqimi mana shu kunlarda bir necha kun saqlanib qoldi. Biz tabiatni boshqarishda uni qonuniyatlariga bo'ysunishimiz kerak edi. Insoniyat. Insoniyat tabiatni boshqarishda yoki tabiatni qonuniyatiga bo'ysunib turib biz tabiatni boshqarishimiz kerak. Mana xatoni qayerdaligi. Shamol bu fizik geografik jarayon. Uni hech qachon to'xtatib bo'lmaydi. U har doim esib kelgan. Lekin bu yerda shu narsa borki, yer betidagi o'simlik qoplami kamayib ketdi. Buni kamayishining sababi hozir aytib o'tildi. Is gazi tashlamalari haddan tashqari ko'payib ketishi natijasida yog'ingarchilik miqdori kamayib ketdi. Haqiqatda ham mana bolalik davrimizda Toshkent shahrida misol qilib olamiz, juda qalin qor yog'ardi. U erta bahorgacha yotardi. Hozir deyarli qor yo'q. Qor bo'lmagandan keyin, yog'ingarchilik bo'lmagandan keyin o'sha yer betidagi o'simlik qoplami ham kamayib boradi. Uning ustiga yana antropogen ta'sir, o'sha chorva mollarining boqilishi, boshqalar ta'sirida u siraylashib qoladi. Siraylashgandan keyin o'z-o'zidan ozgina shamol essa ham birdaniga havoga qumchang bo'ronlari ko'tariladi. Men kuni kecha Surxondaryo viloyatidan keldim. Mana shu qumchang bo'ronlarga qarshi kurash chorasini ko'rish bo'yicha. Mana bir yilda 19-20 marta shamol qum bo'ronlari bo'ladi. Bilasizmi, hatto o'sha akvariumli derazani yopib qo'ysa ham qandaydir bir
çang kiradi da, çang kirishdan oldin odamlarda shu kislorod yetishmasligi holati yuzaga keladi va har xil yurak kasalliklari 3 barobarga ko'payadi. Mana shu holat deyarli respublikamizda hozir 80-85% hududida kuzatilmoqda. Birinchidan shamol bo'lganligi, namlik bo'lmagandan keyin havo qurib ketadi haddan tashqari. Havo qurib ketgandan keyin ozgina kuchsizgina shamol essa ham u chang bo'ronini vujudga keltiradi va albatta odamni salomatligiga, qolaversa hayvonot dunyosiga, o'simlik dunyosiga ta'sir qiladi. Mana 60-70 yillarda bizda Toshkent shahri sharoitida hech ham bunday narsa kuzatilmagan. Mana hozir bu kundalik nimaga aylanib qolibdi-da. Ko'chada yurganingizda doim changda, hamma yer chang. Albatta, lekin bu o'rinda bir narsa e'tiboringizni qaratmoqchiman. Mana shu tabiat bilan inson kelishib yashash kerak degan tarbiya bor edi-da. Biz yoshlik paytimizda maktablarda ham, ya'ni tabiatni biz boshqara olmagandan keyin un bilan hisoblashib kelishib yashashimiz kerak dedilar. Lekin rostini aytish kerak, bunday holatlarda hozir bizda kuzatilayotgan holatlarda ham insonni o'zi sababchi ekan degan xulosa qilishimizga ham olib kelyapti de. Nega deganda men uzr so'rayman, bizda hozir bir lavhamiz bor. Aynan mana shu insonni tabiatga ko'rsatayotgan ziyonlari haqida Qo'stor tog'laridan jo'natganlar aynan mana shu lavhamizni keling birgalikda ko'ramiz de. Undan so'ng esa suhbatimizni yana davom ettiramiz. Marhamat. Tabiat bag'rida madaniy xordiq chiqarishning o'ziga xos gashti bor albatta. Ayniqsa bu onlar qadrdon oshna og'aynilar bilan o'tsa. Maftunkor tabiatiga ega Shahrisabz tumanining tog' va tog'oldi so'lim go'shalari ayni paytda ana shunday dam oluvchilar bilan gavjum. Biroq biz bu haqda to'xtalmoqchi emasmiz. Aniqrog'i madaniy xordiq ortida yashiringan madaniyatsizliklar va buning tabiatga yetayotgan zararlari xususida so'z yuritmoqchimiz. Hisor davlat qo'riqxonasi hududidan oqib o'tuvchi mana bu Tanxoz daryosining bu qirg'og'i ham aslida muhofazaga olingan hudud sanaladi. Shunchaki tabiat go'zalligidan bahramand bo'lish uchun bu yerlarda sayr qilishning yomon tomoni yo'qligini barchamiz yaxshi bilamiz. Ammo daryo bo'ylarida o't yoqib maishatbozlik qilish bu ham yetmagandek, atrofni turli maishiy chiqindilar bilan to'ldirib tashlash holatlaridan ham ko'z yumib bo'lmaydi. Afsuski bu hali hammasi emasdi. Ular dam olish bahonasida brakonyerlik holatlarini ham sodir etishmoqda. Qalqachada baliqlar bor ekan. Shu baliqlarni ko'rganimizda 27 bosh O'zbekiston Respublikasi Qizil kitobiga kiritilgan ana daryo baliq o'langanligi, baliqlar jonsiz holatda ekanligi ma'lum bo'ldi. Qashqadaryo viloyati ekologiya, atrof muhitni muhofaza qilish va iqlim o'zgarishi boshqarmasi xodimlari tomonidan o'tkazilgan nazorat tadbirida daryoga to'r tashlab qizil kitobga kiritilgan amudaryo xon balig'i tutilayotgan holatlar aniqlandi. Jami zarar miqdori 133 milliondan ortiqroq hisoblandi. Aniqlangan holatni sodir etgan shaxslarni shaxsiga aniqlik kiritish va ushbu holatga qonun amaldagi qonunchilikda belgilangan tartibda chora ko'rish maqsadida barcha hujjatlar huquqni muhofaza qilish organlariga ko'rib chiqish uchun tayyorlanmoqda. Chordana qurib bamayli xotir xordiq chiqarayotgan fuqarolar avvaliga to'satdan kelib qolgan boshqarma xodimlarini tanishmadi. Ularning kimligini bilishgach, to'g'ri va tutilgan baliqlar ularga tegishli emasligini aytib, turli bahonalarni rukach qila boshlashdi. Shu kuni mazkur holat bo'yicha tegishli hujjatlar rasmiylashtirilib, xodimlar hududning boshqa qismlarini ko'zdan kechirish maqsadida yo'lida davom etishar ekan, dam oluvchilarga chiqindilarni yig'ib olishlarini tayinlashadi. Ammo ortga qaytilayotganda dam oluvchilar joyida bo'lishmasa-da, biroq ular o'z madaniyatlarini mana bu tarzda ko'rsatib ketishganini guvohi bo'linadi. Bu lavhadan bir xulosa chiqarish mumkinki, bilasizmi, ekologiya, tabiatni o'zgarishi faqatgina davlatni tasarrufida emas. Bunda har bitta fuqaroni, har birimizni mas'uliyatimiz bor. Bizdan juda uzoq bo'lgan hudud, Grenlandiya oroli yoki Antarktidada yaxlar erishi oqibatida butun jahonda okeanning suv darajasi ko'tarilmoqda. Venetsiya shahri suv ostiga kirib ketyapti, bilasizmi? Bu tezlashadi va juda katta megapolislar suv ostida qolish ehtimoli bor. Ko'ryapsizmi? Biz agar O'zbekistondagi muammoni boshqa davlatlar bu seni muammoing, o'zing hal qil deydigan bo'lsa, ularga ham salbiy ta'sir qiladi. Shuning uchun yana qaytaraman, hurmatli prezidentimiz BMTda nutq so'zlaganlarida aynan shu ekologik muammolarni bartaraf qilishda butun dunyo davlatlari jipslashishi haqida gapirdilar. Xuddi shu nuqtai nazardan men aytmoqchimanki, bu yerda birinchidan faqat davlat idoralari, albatta yaxshi amaliy ishlar qilinyapti. O'sha ekologiya nuqtai nazardan moratoriy e'lon qilinishi va buni amalga oshirishda biz ham ishtirok etyapmiz. Lekin afsuski, ba'zi birlarning fikri shunaqaki, bu faqat davlatning ishi, men nima qilsam qilaman, men fuqaroman degan o'zini chetga olish va aksincha o'sha zarar berish oqibatlarini mana ko'rib turibmiz. Daraxtlarni kesish masalasi
juda ko'p ko'ryapmiz. Daraxtlarni o'zini manfaati uchun, qurilishlar qurish uchun daraxtlarni har xil yo'llar bilan kesishyapti. Aytmoqchimanki, bu yerda faqatgina daraxtlarni himoya qilish emas, suvni iqtisod qilish, unumli foydalanish kabi masalalarga har birimiz javobgar bo'lishimiz kerak. Oddiy shisha qoldirib ketilishi yong'inni keltirib chiqaradi. Yoki o'sha bir baklashka suv. Mana shu suv bilan agarda qoldirib ketiladigan bo'lsa, chiqindi sifatida. Qarang, demak, yoz paytida hududlarda demak o'sha barglarimiz, xazonlarimiz qurigan holda keladi. Shishani agar shu joyda qoldirib ketiladigan bo'lsa, xuddi haligi lupa effektidek, ya'ni quyoshni nurini bir nuqtaga yo'naltirib beradi. Va ozroq vaqt o'tgandan so'ng mana shu joyda yong'inlarni keltirib chiqaradi. O'rmon yong'inlari bilan bog'liq. O'rmon yong'inlarini o'chirish katta-katta davlatlar hatto juda qiyinchilik bilan o'chiradi. Mana Rossiyada bo'ladigan yoki mana Amerika Qo'shma Shtatlari hududlarida Turkiyada bo'lgan yong'inni ham eslash juda katta yong'inlar bo'ladi. Ya'ni bu joyda havoning quruqligi hamda kislorodga boyligi, kislorodga boy bo'lganligi uchun ham yong'inlar bu joyda jadal yoki tez tarqalishga ega bo'ladi. Hozir baliqni ovlashgandan yodimga tushdi, bir do'stimiz Amerika Qo'shma Shtatlariga borib keladi va o'sha yerda baliq ovlashganini aytadi. Baliq ovladik dedi. Bir idishga baliqni oldik. Men xursandman, baliqni ko'tarib ketayotganimda dedi. U yerdagi o'sha Amerika fuqarosi o'sha baliqni shunda oldida ko'zim boldi. Yana ko'lga tashladi. Yana o'sha daryoga tashladi. Nega bunday qilding? Men senga pishirib berdim. Yo'q. Bu mana yurtimni baliq. Qarang, hattoki shunday darajada faxr bilan u o'zini asrab qoldi, o'zini boyligini biz kelajak avlodga mana bu kitobga kirgan. Qarang, bu yo'q bo'lib ketayotgan baliqlarni o'zimiz yo'q qilishimiz. Bu kelajak avlod oldida biz hali hisobot berishimiz kerak bo'ladi. Albatta, juda ham to'g'ri aytdingiz. Men yana huquqiy tarafiga izoh bermoqchi edim. Mana brakonyer 130 million so'mli bu kam o'sha oddiy hisobda hisoblangan deylikda, qora bozorda balki buni narxi yana necha karra ko'proq hamdir. Lekin keltirayotgan talofati uchun aynan qanday javobgarlik bor yoki aytaylik, mana shu chiqindilarni tashab ketayotganga oddiygina, "Ey, boshqa buni qilmagan" deb yozib olishmi yoki qandaydir bir ma'muriy o'sha shtraflari, jarimalarni katta-katta qilish bilan chegaralandi? Marhamat. Barcha huquqbuzarliklarni chetdan birov kelib qilmayapti. O'zimizni fuqarolarimiz, ya'ni kop-katta fuqarolarimiz qilyapti. Yosh bolalar ham qilmaydi uni. Yosh bolalar ham hattoki musorni tashlashga o'sha ko'plari joy qidiradi. Buni kop-katta o'qimishli ayrim fuqarolarimiz tomonidan sodir etib kelinadi. Aynan musor tashlash ham o'sha hattoki mana katta-katta tadbirkorlik subyektlari bor-ku, buning ham yuristlari bor, o'ziga yarasha o'qimishli odamlar bor. Oqova suvlarni tozalamasdan ochiq suv havzasiga to'g'ridan-to'g'ri tashlash holatlari bor. Yoki mana katta-katta shaferlar chiqindisini olib borib daryo bo'yiga tashlayapti, mana ko'p kuzatamiz. Yoki bo'lmasa transport vositasi ketayotsa, shatta oyna ochadida ichimlik idishini tashlab ketyapti. Hozir sigaret chekish kulini tashlayapti. Bu hammasini aqlli, esli, xushli fuqarolarimiz tomonidan ko'pincha sodir bo'ladi-da. Endi biz nima qilyapmiz? Tarbiyaviy ahamiyatini shuncha gapirilyapti, blogerlar gapiradi, televideniye gapiradi, maktabda o'qituvchilarimiz hammasi gapirib o'rgatilgan. Tarbiyaviy tomondan o'ziga olmayaptimi? Demak, buni biz huquqiy tarafdan cho'ntagiga zarar yetkazish maqsadida biz hamma jarimalarimizni masalan joriy qilib qo'yilgan. Brakonyerlik holatida ham, hattoki o'sha chiqindisini tashaganda ham bu bo'yicha hammasi bo'yicha ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksda 38 ta moddasi belgilangan. Buni eng kam jarima jazosi bazaviy hisoblash miqdorining 1 baravari, ya'ni 330 ming so'm miqdorida belgilangan. Eng yuqorisi hattoki 150 ming baravarigacha. Bu 45 milliondan oshiq degandir. Zarar yetkazayotgani 130 millionlik bo'lyapti-da, lekin jarima 45 million bo'lyapti. Zarar degani qarang. Ma'muriy jarima plus zararni to'laydi fuqaro. Ha. U ikkalasi ham to'lanadi. Masalan, ma'muriy jarima degani bu o'sha huquqbuzarlik harakati uchun. Masalan, men chiqindini tashladimmi, bu mani harakatim uchun menga qo'llaniladigan ma'muriy jazo. Lekin o'sha harakat natijasida nimagadir zarar yetsa, bu tabiatga zarar yetsa, o'simlik, hayvonot dunyosiga zarar yetsa, plus o'sha yetkazilgan zararni ham qoplaydi fuqaro. Ekologik muammolar bugungi kunda insoniyatni oldirgan eng muhim dolzarb muammo ekanligini tan olyapti-da. Bu ertaga bular ortga qaytmas oqibatlarga olib kelishini ham his qilishni boshladi. Chunki mana shunday qumbo'ronlarni salbiy oqibatida. Mana ob-havoni nazorat qiluvchi xalqaro tashkilotlar ma'lumot beryaptiki, bugungi kunda dunyo miqyosida mana 100 yillik tahlilni oladigan bo'lsak, harorat darajasi 1% dan yuqoriga ko'tarildi. Bizning mintaqa esa ko'proq ekologik
iklim o'zgarishiga moyil bo'lgan hududni inobatga olib, biz undan 1.5 barobar ko'proq bizda iqlim o'zgarishi, ya'ni harorat darajasi oshishi kuzatilyapti. Buni natijasida esa mana shunday qum bo'ronlar vujudga kelish sabab bo'lyapti. Birlashgan Millatlar Tashkilotining ma'lumotlariga nazar soladigan bo'lsak, aynan mana shu atmosfera havosini ifloslanish hisobiga bugungi kunda yer yuzida 91% aholi ifloslangan havodan nafas olib yashayotganligi haqida ma'lumot taqdim etilyapti. Bu albatta birinchi navbatda inson salomatligiga zarar bo'lyapti. A yer yuzida sodir bo'layotgan o'limlarni 15% esa aynan mana shu atmosferani zaharlanish hisobiga sodir bo'layotganligini ham isbotlab beryapti. Yana bir achinarli ta'sirli jihatini aytadigan bo'lsak, yer yuzida 3 yoshgacha bo'lgan bolalarning 5 million nafari har yili mana shu atmosferaga chiqarilgan zararli moddalar, atmosfera havoni zaharlanish oqibatida hayotdan ko'z yumyapti. Mana shu ma'lumotlar o'zigina bugungi kunda har birimizni ko'zimizni ochish kerak. Mamlakatimizda oxirgi yillarda atrof muhitni muhofazasiga oid juda katta islohotlar amaliyotga joriy qilinyapti. Bu ana shu bu sohani huquqiy asoslarini qayta ko'rib chiqish, birinchi navbatda milliy qonunchilik bazamizni nazar soladigan bo'lsak, mana shu atrof muhitni muhofaza qilishga qaratilgan 30dan ortiq qonunlarimiz bor. Aynan mana shu qonunlarimizni bugungi kun talab darajasiga keltirish uchun ularga qaytadan mana shu davr talabiga mos o'zgarish qo'shimchalar kiritish amaliyoti hozir bugungi joriy etildi va buni bu borada katta ishlar amalga oshirilyapti. Mana mutaxassislar, ekologlar birgalikda bugungi kunda aynan mana shu qonunchilikni yana ham soddalashtirish. Dunyo tajribasidan kelib chiqib ekologik kodeks ishlash jarayonini boshlab yubordi. Biz yashillik olamimizni qisqartirishga juda katta salbiy ta'sir ko'rsatdik. Agar biz mana shu mustaqillik yillari davrini inobatga oladigan bo'lsak, 3-4% ga yashillikni qisqartirib bordik va bugungi kunga kelib mamlakatimizda yashillik hududi 8% dan pastga tushib ketishga olib keldi. Bugun mana shu loyihalarni, mana shu islohotlarning natijasida qariyb bir 20% ga yaqin yashillik hududimizni ko'paytirishga erishdik. Lekin ming afsuski, buni ichida albatta maqsadsiz ekilish holatlari ham mavjud. Iqlimga mos bo'lmagan daraxtlarni, ya'ni shimol hududimizga mos ko'chatlarimizni janub qismiga ekishimiz yoki janub tabiatiga mos daraxtlarimiz, ko'chatlarimiz shimolga yoki aynan mana shu iqlimga mos bo'lmagan yoki shu qurg'oqchilik hududlarda suvsizlikka chidamsiz bo'lgan o'simliklar ekish oqibatida biz qariyb har yili o'rtacha 4 million tub ekkan ko'chatimizni yo'qotyapmiz. Agar suv tejovchi texnologiyalarni biz tezroq qishloq xo'jalik sektorida o'z joriy qilmasak, biz chang bo'ron xavflarini ko'proq his qilaveramiz. Hozir tushuntirishga harakat qilaman. Nimaga? Mana o'zingiz aytdingiz, Mirzacho'lni biz obod qildik, Orol dengizi yo'q bo'ldi va Mirzacho'l paydo bo'lgandan keyin hozirgi xavflarimiz iqlim o'zgarishi, endi Mirzacho'lni biz yo'qotishimiz mumkin. Albatta. Ya'ni sug'oriladigan yer maydonlarining yo'qotilishi kelayotgan o'sha nam havo oqimlaridan, o'sha shamolda chang massa, chunki u yerda qanaqadir o'simlik oldinlar bo'lgan o'tmishda cho'l fitomassa bo'lgan. Keyin biz cho'l fitomassasini o'zgartirib, sug'oriladigan maydon, ya'ni paxta ekdik, bug'doy ekdik va u yerga suv chiqish imkoniyatlari kamayib boryapti. Hozir bizning mintaqamizda cho'llashish juda ham kuchli, tuproq degradatsiyasi kuchli va biz ana shu 2021 yildagi va yaqinda 11 sentyabrdagi chang to'zon bilan chang bo'ron bu aynan Qozog'istonda sug'oriladigan yer maydonlarini ishdan chiqishi fonida yuz berdi. Mana shunday. Ya'ni u yerda o'sha sug'oriladigan maydonlarga suv chiqmay qolyapti. Suv juda ham tanqis hozir Janubiy Qozog'iston viloyatlarida va mana shu hududlarda sug'orilgan yashil massalarning kamayishi, o'tmishdagi cho'l massasining yo'qotilishi va u yer o'z-o'zidan o'simlik qoplamasi yo'q hozir va kelayotgan shamollar to'g'ridan-to'g'ri u nafaqat u yerdagi dispers zarrachalarni, balki biz qishloq xo'jaligini turli xil pestitsidlar bilan biz bo'yitganmiz ana shu paytlar. Ana shuni ham hozir havoga ko'tarib, zaharli kimyoviy modda bilan bizni o'sha Toshkent viloyati voqasiga olib kelyapti oxirgi paytda. Ya'ni iqlim o'zgarishi endi bu tabiiyki inson omili, ya'ni yuqorida hozir butun dunyo pozitsiyasi bu antropogen ta'sir, ya'ni o'sha atmosferaga chiqayotgan iflos moddalar natijasi iqlim isib boryapti deyilyapti. Lekin umumiy ma'noda mana hozir biz chang to'zon, chang bo'ronlari bu tabiiy jarayonda ham yuzaga kelayotganini tushunishimiz kerak. Qachon shamollar bilan yuzaga kelayotgan, ya'ni shamol yordamida yuzaga kelayotgan biz ko'zimiz bilan ko'radigan chang bo'ronlar bu tabiiy jarayon. Lekin undan tashqari doimiy mana misol uchun Toshkent shahri misolida mana hozir tashqariga chiqsangiz qanaqadir asfalt ustida, tunkan ustida, gorizontal yuzalarda barchasi ustlarida qanaqadir chang zarrachalar mavjud. Kechqurun Toshkent shahrida qizil darajalik xavflar ko'rinyapti. Bu qizil darajalik xavf, ya'ni PM2.5 soch tolasidan 40 barobar mayda, PM10 10 barobar mayda zarrachani to'g'ridan-to'g'ri
organizmimizga kirishi, o'pka to'qimalari orqali qonga o'tishi, qonga o'tish bu yurak kasalliklari har xil muammolarni o'z chaqirib keladi. Ya'ni ikki xil deb tasavvur qiladigan bo'lsak, chang shamol yordamida kirib keladigan bu tabiiy jarayon va cho'llashishning kuchayishi, hududlarda yashil massaning kamayishi, Toshkent shahri misolida kechqurunlari doimiy o'sha ya'ni bizda yashil qoplamalar mavjud emas. Toshkentda ham hozir misol 20 yil oldinga nisbatan 30% dan hozir taxminiy 1-12-13% ga yashillik kamayib ketgan. Ya'ni 10% ya'ni mana shunaqangi tendensiya biz davom ettiraveradigan bo'lsak, u nafaqat kechqurunlari o'sha chang massalarini o'sha ko'p yog'ingarchilik kuzatilmaydigan davrlarda balki 2050 yilda hozir prognozlar beryapti Toshkent shahrida yoz oyida hozirga nisbatan 5-7 daraja issiq harorat bo'lishini ta'minlashi mumkin. Agar mana shu tendensiyada mana shu tempda davom etsa shahar sozlikka biz ekologik normativ hujjatlar asosida qurmaydigan, barpo etmaydigan bo'lsak, Toshkent shahri Tehrondan dunyo bo'yicha megapolislarning ichida Tehrondan keyin ikkinchi 5-7 daraja bu degani nima deydi? 40 darajalik haroratlar 45 darajalik va kechasi ham juda ham issiq to'lqin degani bu o'z-o'zidan. Ya'ni biz issiqlikdan juda ham ko'proq aziyat chekishimiz mumkin. Mana shunaqangi kutilmalar mavjud hozir. So'z boshida aytib o'tganimizdek, tabiat o'z haqqini qo'yib qo'ymaydi va insondan u uchun yetkazilgan zararga qasos oladi. Albatta bugun biz yashil makon dasturimiz yoki yashil iqtisodiy rivojlanish strategiyasini qabul qilishimizning eng asosiy zamiridagi tub ma'nosi, maqsadi ham kelajak avlodlarga biz nima qoldirayapmiz degan savol oldida to'xtash va aynan biz kelajak uchun, ya'ni bizning farzandlarimiz uchun aynan ularga munosib bo'ladigan baxtli kelajakni yaratishdir. Aynan bu baxtli kelajakni yaratish eng avvalo oiladan, har bir insonning o'zidan boshlanar ekan. Biz shubhasiz nafaqat o'zimizga, balki atrof muhitga, tabiatga va barcha bo'layotgan voqelik hodisalarga befarq bo'lmasligimiz lozim ekan. Ana shunda biz shubhasiz o'ylagan maqsadlarimizga tez fursat orasida yetib boramiz. Azizlar, bugun sizga aytmoqchi bo'lganlarimiz shulardan iborat edi. Xulosa qilish esa o'zingizda qoldi. Biz esa siz bilan vaqtinchalik xayrlashamiz. Yana ko'rsatuvlar orqali ko'rishguncha salomat bo'ling.